Demak, kesak topdi qishloqdagi kesak TV namoyish etadi. Musiqiy hit parad. Marhamat tomosha qiling. Fonat men rais qiyapti o'zimizni qo'y. Osmonda qushlar uchganda, sog'inib kelgan cho'g'larda, oldis qo'shig'in aytganda, yo'llarga qarang, yo'llarga. Osmonda qushlar uchganda, sog'inib kelgan cho'g'larda, umid qo'shig'in aytganda, yo'llarga qarang, yo'llarga. Yig'lama muhabbat, yig'lama, yoningda uzun bo'laman. Rəs-rəs, basınızlar. Və səlamu aleykum, kesək tıvının aşağıda mühlüslər. Həmələriniz ekran qarşıqı yaqıraq yuvalıb, ilacımız yapşıvalışlarınız iltimas qıləyəmiz. Çünki hazır qəpşindəki biznin hitparadımız başlənədir qan. Bizdə ötkəyəm, ləkən minnə səni vaytıq qoyay. Qoratçı, qoratçı. Bizni hit paradimizni o'tgan galgida hech qanday bir udvutilni o'rinlar bo'lmaydi deganlar hammalari qishlog'imizdagi kesaklarimizni yebdi shu gapiga. Bizlarda hammas pachistimi? Pachistimi? Prema efir. Prema to'g'ridan to'g'ri efir pachistimi? Siz o'zlaringizni yuborgan 0550 raqamiga yuborgan ovozlaringizga tupurgan holda tuzib chiqganmiz hammasini. Shunday ekan hit paradimiz kuchli oltilik deb nomlanadi. Juda ham kuchli. Bitta kuchli cheriz, chur cheriz nimaga kuchli? Shunday ekan hit paradimizning 6-chi o'rnida o'zlarining muammoli qo'shiqlari bilan nima muammosi bor? Demak, qayerdan bilaman, qayerdan bilaman? Yemayman. Eri xotin urushsa janjal qilsin, aslida aytadi. Tom joydan bilar-ku. Shunday maynamga chiqib yordilar. Bilib oling 6-chi o'rinda. Tuvalingizlar muammoli qo'shiqlar bilan qishlog'imizning yangi guruhi Via Porakanda. Topingizlar. Nahotki shuncha gaplar yolg'on, xizmatlarga aylandim-ku oson. To'ydan oldin Dubay balli balli, endi esa kuchni spalli spalli. Voynam ishlarni taxlaysiz, yana nimalarni xohlaysiz? Biror narsa so'rasam Shiza tashlaysiz Ey jonim azalim, shaddod guzalim Voy nega chunmaysiz so'zlarim Bir gektarli hovlida Erta yu kech tinim yo'q Hammo, chirdak top Podvol, oshxona, ayvon Ey azonda, ey qozonda Shirguruch qaynar erta tongda Sipirgi laqatda, qo'lga olib shartda Xotin harakatda, xotin harakatda Xavotir olma, era harakatda Xotin bechora qishlog'imiz kichkinagina qishloq bo'lsa nima muammolaring butun qishloqqa gap sizib ketasanlar aka ya ey men qara sen erkak bo'lgan tushundingmi nima xotiningdan qo'rqasan duxingni olib qo'yganmi necha marta aytdim senga xotiningdan qo'rqma erkak bo'ldim tushundingmi sen nima meni jiyanimni erkak bo'l erkak bo'l urishyapsiz rosti erkak bo'lsang hamma oldi sharmanda qilyapti nima qilyapsan sen nima xotiningdan qo'rqmaysanmi o'zi Mən qorqamam xatırlar, mən qorqamam xatırlar ya. Xatırımda uyucan qıb bergan bozam, təgi yəng last top bir qoygan bozam, xatırımda dəb ulfatlarımdan vaz keçgən bozam, mən qorqamam ya. Bəyərgə çıxıb alıb həmməsini gəbirsin şərtmə, çündün mə? Bütün qışlaq bələdi, siz bizdən en birinci sötdəqimiz bələdi, səmmələr bələdi mə? Ey qarang, siz o'zingiz meni har doim bir tinga olmagan, tushundingizmi? Har doim. Ey, siz men seni bir tinga olishim kerak, seni tekinga ham olmayman, tushundingmi? Jim o'ldirgining. Prema efirdamiz, hammasi deyavermang, xotinim ko'rsa janjal bo'ladi.
Bo'ldi, jumaltirganing men hamga chiqiver. Xo'p, bu chiqmayman, bu chiqmayman. Hitparadimizni keyingi o'rni e'lon qilamiz. Hitparadimizning 5-chi o'rnida Qodir Til tomoshabinlar, qishlog'imiz yangi bog'bon chiqgan. To'xtang, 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 men yangi shu xopizga eshitmasdan turib, birinchi o'rni berverek. Bunaqa ovoz yo'q qishloqda, ishonmaysizmi? Qanday joydami? Bog'bongami? Ot degini olma yetishtiradigan bog'bonga nima? 5-chi. Ya bunaqa ovoz yo'q qishloqda, ishonmaysizmi? Xudo ursin. Jimtirgan, jimaltirganing. Gapiring, gapiring. 5-chi o'rni e'lon qilib qo'ydim. Ha, gapiring. Kutib oling sizlar, 5-chi o'rinda qishlog'imizning bog'boni Otabek Ismatullayev. Olma haqidagi qo'shiq, olma. Qirmizi olma qimmat turar ekan, qimmat bo'lgan uchun ko'proq turar ekan. Haqiqiy bog'bonni kamga ko'ndirib olib sotarlar, chetga urar ekan. Qirmizi olma qimmat turar ekan, qimmat bo'lgan uchun ko'proq turar ekan. Haqiqiy bog'bonni kamga ko'ndirib olib sotarlar, chetga urar ekan. Mehnat qilmay sen uyda yotasan, arzonga olib qimmat sotasan. Mijozni aldab ko'tarmaydi deb bezrayib turib narxni otasan. Rahmat, rahmat, biram maza qildik. Bir qoqon qazg'ida istalbaga o'xshab turganingizdan keyin qaytib mana savdogarlar sizni olmangizda qimmat bo'lsin deya. Salma shustirroq bo'ling-da o'zingiz. Men qarang, shunga birinchi o'rni berak, boshqa bunday xopiz yo'q qishloqda, ishonmayman, berak birinchi o'rni. Taming joydami seni? Nima qildim ya, nima? Nima men nagli o'g'irlangan qo'shiqqa birinchi o'rni berishim kerak? Qimmat, sen nagli o'g'irlaganda? Yo'q, qaytib o'g'irlangan. Yo'q, so'rab o'g'irlaganmi? Ya kimdan so'ragansizlar? Men Ulug'bek Rahmatullayevdan so'raganmiz ya. A berib yuboraylik, mayli nima bo'lsa bo'lsin. Taming joydan 5-chi o'rni e'lon qilib qo'ydim ya. Nima? 1-chi o'ringa tiqishtiryapsiz? Ya u bu narsa olgan bilan deyman. Xudo, xudo ursin, hech narsa olganim yo'q, raisman. Hech narsa olganim yo'q. Men qarang, bir xil kasim shimlar kiyib olsam. Bitta sasab beraman. O'rta kasman bunda. Berib yuboring, shunga 1-chi o'rni iltimos berib yuboring. Bu narsa olmagan bo'lsam, o'zing xol qilgin. Bo'l, 5-chi o'rin dedim. Tez. Yaqqa bir minutga. Men qarang, biz hozir rais bilan gaplashib, senga 1-chi o'rni berolmaymiz. 5-chi o'rinda qolaversin, tushundingmi? Voy, nima nima? Qaytib 2 nom beraman dedingmi? Nima sen menga sakraysan? Ey, nima? 2 qop chirigan olmanga men 5-chi o'rni berishim kerak ya? Ar gaplar. Qanday gaplashsam, xitmalatga tiqaman, xitmalatga tiqaman dedim-da? Ha, tiqding. Ha. Aytgancha, rais bo'l, buning litsenziyasi yo'q, sen zapretsan, tushundingmi? Misha, udalib qo'ysa buni. Yo, Karzingadan ham udalibga takazat qila olmasin. Hayda. Tushundingmi? E? Umuman kelmayin sastab. Ey, senga ham, sastabingga ham tupurdim, tushundingmi? Vijdoning yo'q ekan. Vijdonim bo'lganda raisni oldida o'tirmasdim. Nima deding, Makka? Makka, menga o'tir, o'tir. Ha, mening oldimga kelganingdachi, vijdoning tugur, ishtoning ham yo'q edi, tushundingmi? Men qara, men qara. Meni nafrgat qilmagin, masabimni o'ynat. Bilamiz, efirdamiz. Ha, nima qilaverman, istaydan bizavermang. Men qaytib kelsamiz endi buni, prima efirga. Men qayoqdan bilay? Qaytib kelsa kelsa. Qodirli teltamashabinlar, esingizdan chiqaring sizlar. Unutvaring sizlar. Yo'q edi bunday o'rin. Yo'q edi. Endi boshqatdan xitparadimizning 5-chi o'rinda e'lon qilamiz. Xitparadimizning 5-chi o'rinida qishlog'imizda yoshgina-gina bir juvon bor. Gap shundaki, mana shu juvon 6 marta erga tegib, 7 marta qaytib kelgan. Erga tegib, hammalarimizni asabimizga tegib bo'lgan. Xullas, kutib olingizlar, xitparadimizning 5-chi o'rnida Zahro Mahmedova. Ko'chadan o'tsam, hamma yomon qaragan, g'ibatlar boshlanar, xo'p. Men e'tibor qilmasdan, yana ketaveraman. Ovora bo'lib zarurmi yo'q? Sen ham yuribsanmi erkakman deb? Men ham to'ydim.
ayıp menden Erkekmez, erkekimiz Bunday erkeklerge fakat Keyfi safa bolsa bas Siz de kaçar kaçar mız gelsin ha? Siz tamınız öyle mi? Siz ne bu ton kışlarla erkeklerin anlamısı gittik Erkekmez, erkekmez diyemiz Mesut az korsatıp ama erkek buluşun içiniz mi? Ya? Ne mi yapın ben ne bir yatı kılıp ergete göverdi? Bilmiyorum ben her şeyim ergete göverdi. Ama ergete hiç kasıp mı var reis bu? Ya? Cakat şunun ne? Cakat ne? Ben sana ne? Bana dediğim işte. Teke beysem diliniz ağrımaydı mı? Dur cakal çürüş ne? Şarmada kuldurur hemen. Diyaz da minge koyup gitmemiz. Şunun mu? Ya polici bir kuldurur. Ben likilleme ben. Kimi oranına verin? Şarmanda kuldurdu bile. Karanımızın törtüncü önünde ilan kılığımız Kadir Teltomaş yapınlar. Dikkatli bölünsler. Yani buna onu kalem buna. Bir tanesi yerden koyduk gelip vasabını getirse, ikincisi kadın koyarı vasabını getirse. Biz kışlaklarla hemmeler tipi bu kalem. Hemme problemi sen de artık. Ben öyle yapıyorsa ya adamlar. Yok ki ne oluyor bilmem. Buna şimdi dedesiyen koşu kaydemedin. Hatta fermer şahramak yapar mı? Aşıla ettiler mi? Ya koşu kaydemedin dedi. Oğlum ne tasır kimi yattı bana sen kadın koyuyor attı yaptı ya. Bu hep de aysın makla. Bu halde hitparatımızın törtüncü oranı da bizim fermerimiz Şahram Nazarı. Ne arzular bilen seni oylap koydum Koylaringa mehmanlarga koylar soydum Kudalarım aldı da men kim buldum Hatın alıp koyuşingden rosa toydum Şunca hatın alıp verdim karamadın Bittesige er buluşge yaramadın Men ham baba bo'lgim kelar bolalaringa. Ukan katta o'g'lini uylantirib, kichkina qizni uzatdi. To'ylari ham chiroyli o'tdi. Loqal shunga qaramading. Shuncha xotin olib berdim, qaramading. Bittasiga er bo'lishga yaramading. Shu paytgacha biror qizni qulog'iga sotak o'g'lim lag'mon ilib qoramading. Şahramaga, şahramaga. Endi o'g'lingizga xotin olib bersangiz qaramayotgan bo'lsa, o'zini doktor-poktorga qaratib yuboring. Tushundingizmi? Keyin buni xotin qo'yishi jonga tegan bo'lsa, buni o'zini xotinga ichki yoqib berib yuboring. Nega berib yuboraman? Ya, qaytib kelsa xotin qo'ygan bo'lmaydi zato. Xotin buni qo'ygan bo'ladi. Nima rais bo'lsa, kulgili gapaysa kulmaysiz? Maskuligili ya bir yada ajrashib ketyapti-ku. Hem sen nima qilishimiz kerak? O'g'lingizni qachon uylantirgansiz? Qachon uylantirdingiz? Yangi yil kuni uylantirdim. Yangi yil kuni. Odam ham qishda uylantiradimi o'g'lini? Qachon uylantirdingiz? Yozda uylantirsangiz bo'lmaydimi? Yozda uylantirsangiz. Yozda chiroyli qiz qatan topaman. Hamma chiroyli qizlar qishloqdan-ku. Tushundingizmi? Boring. Ishingizni qiling. Ha, shunday qilib ko'raman hozir. Katta odam asl. Bir qara menda bir chiroyli fikr bor-da. Boygana qiz bor-ku, oshilarchi. Mana Zahra. Ha, Zahra. Shuning Buna onun oğlu günahşılık bize hem nasıl bahçeyatı buladı? Bol, birbirine cüdeyen maskeledi. Sakınlı buladı da bilesin. Bol, menden bir yakış fikir var da. Siz de pastayanın zor fikir buluyorsun ki, reis bulmadık hanım. Bana şu gapriyatkenin de tıpırmasından gapriyken hem mi dayan hol koyarım. Ben bir tıp büyütmezsem kalayım bunu açamam. Ben ama da tıpır tıpır bir gapriyem bana götüresen. Siz pastayanı mıyın şarmanda kalas koyun, premiyi fildarız. Ben de yakalas, verin kengi oraya. Kengi oraya otek. Otek. İtbara adımızın üçüncü oranı da. Qadirli teletomoshabinlar, ham qishlardan hammalaringiz bilasiz. Bizi qishloqda yangi boy chig'iga. Mana shu boy ham qishloqlarimizni hammalariga birdaniga hammalaringni boyitib yuboraman deb va'dalarini berdi. Keyin oxir oqibat o'zini va'dasini ustidan ham chiqolmadi, chet elga ham chiqib ketolmadi. Mana shu inson haqida qo'shiqlari bilan kutib olingizlar. Ganesher Bifaz Senden hüccet oldum kiçkine varo Çontak indi bomboş de
o'ziga oldim bir parcha varoq. Bu bir parcha varoqni olgan qishloqda bitta o'zingiz emas? Butun qishloq hammasi yeb qo'ygan. Men qara, men qara sen nima raisdan esiga solasan? Raisdan ikkita lasetni berib o'rganlar, kallang bor deb. Nima esiga solasan? Bor yo'q. Normal lasetni aytganman. Sen nima men postanni men gapiryapsan? O'zing traktorlarning ikkala qo'llarini topshirib oldingku shuni. O'tirgan, jim o'tirgan qolganlarning ham yuragini siqmay-ki. Kengurun o'tek. A bering, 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 nima qilamiz? Bering. Qodir temir tomoshabinlar, bo'ldi, xursand bo'lingizlar. Chunki hit paradimiz 2-chi o'rinida hammalaringiz sevgan MCAA. Yana Ergash Elektrik. Shoh qo'shiqlari bilan. Jonga tegdi hammasi, stalichni yut talkasi. Bu ulgurning ko'p ekan, rosa shinavandasi. Qimmat turar tozasi, tajribam xulosasi. Kecha oshirvoribman, sindi bir joy kosasi. Ay, sindi bir joy kosasi. Tepaman der tepsa tepar, tepsa tepar, tepsa tepar. Ko'tar otdi bo'ldi yetar, bo'ldi yetar, bo'ldi yetar. Мен қарап, тасқарды мен күттім, бірге ішеміз, шүндің енді, мәсен енді. Мен сізді ішемсің, ішем анау. Құсты қорып кеттім. Болды, болды, тасқарды ішемін, бар. Ара, есім ба? Алкашыны қарап, алкашыны. Ел, алкаш! Епласаң ішті! Шармандағы өлдірдің қамма әлі қыстағымызда. Мен мінді қарап отырсам, хит балатының баштан бір өзіңізді чисті аппақ қылу, аправдат қылуядысыз. Үш күн алдың Шерхан чайханада білі ішіп отырғанларын көрдім ке өзім? Я, сіз натуғыры көргенсіз, мен оңға ақыл өргетті өрдім, іші маңыз сені ма, андай қыласан деп, қайтып ақыл өргетті әттім, оңға пилеге құйып, өзіңге қасаға құйып ақыл өргетті бұдан? А шынды әкімасам болмасын, қанмасын, өйтіп көрсе, қыштақта проблема саздават қылақ кейін, а? Кейін өші проблемаларын өзіңіз саздават қылдыңыз, а? Хауап, елке алық қылдым. Бөлді, бөлтіргенен, бөлтірген, шынды мәйнәмге чығы өәді. Әсіз мәйнәген әңіз көрсін, бұлды, дам етам. Қаратча, хит-парадымыздың бірінші орынға жетіп келдік, қадырлы тамашабинлар. Білемін сіздер ғой, күтіп отырсыздар. Енді хит-парадымыздың бірінші орынға зор мүкафатлар тойлап қойғанбыз. Күтіп алыңыздар, бірінші орында Xonanda Royxana. Stop, Misha, atmayın Royxan. Ya? Men qarang, sizni shib paytgacha yuzi xotir qilib, yuzingizdan o'tmagandim, bugun basharachangizdan yugurib o'taman, tushundingizmi? Ya, neajidanlikmi? Qachondan? Menga qara. Seningcha, men Royxanaga berma, birinchi o'rinda. Kimga berishim kerak? Ya, bizzatimni shahzodaga berishingiz kerak-da, ya? Nima deyapsan? Menga qaraga, sen shohzodangni juvay tinglaganmisan o'zi? Konechno, bir marta tinglaganman, a? Zo'r aytdim. Qaytib tinglaysan, shohzodang o'zini o'zi bir marta ham tinglamagan-ku juvay. Sizlarmuncha Royxonani maqtaysiz, namuncha Royxonani maqtaysiz, men Royxonani konsertida balkonda o'tirganman, tushundingmi? Men shu ishlarni shevaman deb menga aytgan, tushundingmi? Siz xafa bo'lmang, rais bo'. Pasta yanını tanış bilişilik kıyans. Otke eylem hit baradı birinci ordunda. Kaynaşınlığınızı verdiniz. Bro, ver dedim ha. Ya, sen Mekke. Mekke. Ya, sizge sakradım burayı. Ya ne menge sakradın mı? Yok, yok. Ben sen sakra kaç koyu elendir koyma, çünkü mi? Yok, agar ben sizge sakrasam, oğlum doydu ki ocağı böyle reis bu. Ya, onu da sakradın. Sen qaytib o'g'ling to'yda kuyov jo'ra bo'lasan, tomim joydami? Nima qildi? O'zim to'yda o'rtaqash bo'lganman-ku.
Agar yana bir marta meni nafrat qiladigan bo'lsang, tushundingmi? Bironta bir to'yda o'rtakash emas, polni pastkash bo'ladigan qilib qo'yma, tushundingmi? Hisobimga tegma meni. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Men birinchi o'ringa zo'r mukofot joriy qilib qo'yganman, royxonaga beraman dedim, tushundingmi? Xo'p, ayting, nima mukofot qildi? Biz ham bilak nimaligini, bilak rais. Birinchi o'ringa Malayziyaga 2 kishilik chipta qilib qo'yganman, tushundingmi? Ha! Ya, unda noto'g'ri xayollarga bormag'i. Royxona yangi yerga tegdimi? Ha. Mana shu yangi yeri bilan Malayziyalarni ko'rib kelsin. Men qarang, men qarang, men deb chiroyli fikr bor, rais bor. Chiroyli. Ikkalamiz Malayziyaga borib olib, bichlarning bo'yida bir-birlarimizga qibray pivo asif maza qilib. Tamangdan nima qibray pivo asif? Arzon, arzon sepa uramiz baklashkalar bilan. Undan ko'ra, bu shildoq vannalarda yotay. Maza qilib jublay. Gasinsalardan tapishga o'g'irib kelamiz. Ha, mana holatlarni kiyib chiqamiz, o'zimizni kiyadi. Shunday bo'ladi. Shunday pastalarga shotkani topib, jallarga beraman. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Misha, tayyorlantir, tayyorlantir. Demak, hammasi fashistnimi? Fashistnimi? Hammasi to'ppa to'g'ri. O'zlaringizga bergan ovozlaringizga binoan hit paradimizning birinchi o'rnida Rais Media hamda Bet Qo'y. O'zlarining futbolga bag'ishlangan Babayan dramasi deb nomlangan qo'shiqlarimiz. Ya, nima qo'ylaring? Bu nima qilganlaring? Katta vadalarni deb hammamizni ishontirganlaring. Birinchi taymda Koreyada to'p tuzgi tutdinglaring. Sizlar yutganlaringga shom jahon chempionatiga borib tanaffus paytida bilet olsak, qaytib kelsak yutqazdingizlar. Nima qilamiz endi? Bizlar sharmanda qilaring. Ha, bizlarni aldadlaringiz-ku. Bizlarga yordam bering, Nurjalol aka. Ana endi yig'la. Babayan yig'la, shogirdingga banib bilan yig'la, bahonalardan charchaganmiz bizni oldama. Ishonchni ham hech oqlolmadi, vaqtda qorinda tinch yurgan edi. Agar etolmasang, va'da berib, nima qilasan? Yo'q biz uchun bahona, yo'q biz uchun mag'lubiyat, yo'q biz uchun labanov, yo'q biz uchun bunday o'yin bizga kerak, g'alaba bizga kerak, chempionat bizga kerak. Bizga kerak Babayan, tep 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 marajni yeb kese yan mayli diya. Kesak nuqtavuz, aldın bizlerde, keyin şaharda. Rahmat, qadirli temiz tamoshabinlar, hammalaringizga rahmat degimiz ham kelayotgani yo'q, to'g'risini aytaman. Lekin aytib qo'yay, mana hit paraddan keyin zo'r zo'r ko'rsatuvlarimiz davom etadi. Boshqa kanalga olaman deganingni video svet ochadi vaqtlar. Yangi yilgacha ham yoqtirmayman men vaqtlar. Osmonda qushlar uchganda, sog'inib kelgan chog'larda, olqish qo'shig'in aytganda, yo'llarga qarang, yo'llarga.